Risk seriali 1, 2, 3, 4 qismlari 95 laykidan so'ng find Oyi. qism chekadi. Oyi. Qarang, давление sini tushirish kerak edi. Bilasizmi o'zi shuni? Ey. O'zlari keltirish kerak, nimadir qilaylik. Nimadir qilamiz, men nashatir spirtmi bilmayman. Men qaranglar. Sizlar tashmida o'qiganmisizlar? Yo'q. Ha, men o'qiganman. A nima qilaylik? Xalaqit bermanglar, давление sini ko'tarishim kerak hozir. Ha. Bo'l. Rahmatjon, hammasi yaxshi deyishdi. San uyga boraver. Ertaga ertalab darsga kech qolma keyin. Xo'p, ustoz. Xo'p, agar hammaga tushunarli bo'ladigan bo'lsa, sizlarga 5 daqiqa vaqt. Menga tez masalani yechib ko'rsatsizlar, xo'p? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kirsam maylimi? Kir. Har doimgidek uxlab qoldingmi? Yo'q, probkada qolib ketdim. Rahmatjon qol. Jasur ko'rinmadi. Bilmadim. Ha, bugun kelishuvimiz bor edi-yu, ko'rishamiz degan. Hali ko'rinib qolsa, o'zi aytar nima bo'lganini. Ha. Xo'p. Bugun pulni yana ham ko'proq ko'tarishimiz kerak, xo'p? Pul ko'tara olmaymiz. Nimaga? Yutqizib qo'ydim. San bola meni o'ldirmoqchimisan? Nima qilay? Nimadandir alamim olishim kerak edi. E, bor ko'zimga ko'rinma. Rahmatjon, yaxshimisiz? Zo'r. Bundan zo'r bo'lmasa kerak. Oyim bansada yetmaganiga domla bilan urushdim. Mendan baxtli odam yo'q. Naqadar go'zal hayotim. Men siz bilan hazillashayotganim yo'q. Bir hafta oldin sizni adam oldilarida ko'rdim. Bir hafta bo'ldim. Bu ham bormidi? Odatda adam oldilariga muammosi bor odamlar keladi. Nima, muammosi yo'q odamga o'xshaymanmi? Balki ozgincha aylanarmiz. Vaqtim yo'q, pul topishim kerak. Bizning munosabatga pulni nima aloqasi bor? Aloqasi bor. Munosabatlar pul turadi, baxtli soatlar ham pul turadi, hamma narsa pul turadi. Baxt pulda emas. Bu erteni bir tiyin yo'q odamni o'ylab topgan. Allo. Hozir operatsiyaga yoziladigan davr. 10 ming dollar to'lov qilsangiz, operatsiyaga yozilasiz. Kecha bor edi ya, o'quvchim ishlatib qo'ydi. Nima dedingiz? E'tibor bermang. Shuni o'ylab yuribman o'zi. Tezroq topib yozilishga harakat qilamiz, xo'p? Tezlashing. Pul nima bo'ldi? Man E, agar bugun pul qo'limda bo'lmasa, domlaning janozasiga boshqa domla chaqirib turaman.